o'ylayman. Ben hozir почти 2 litrgacha sidik chiqazdik hozir. Xonada ozgina qichishlar bor bo'lyapti. Shuning uchun ochib qoldik, mashina bilan kreatin tekshiriladi. Hozir bitta buyruqlarni o'zi qilamiz. Nimalar mashina kreatinga yozib berdim. Biz buyruqni o'zi qo'yishni chaqiringlar, men ko'rib olaylik. Endi o'tda vaqtda o'zimizda sidik va suv ichmayapman to'g'ri. 25 kundan buyon holatlari shunaqa. Faqat mutansiyalar kuchli yutarli hisobiga chiqib qolyapti, boshqa payt qolmayapti sidik. O'shani biror narsa qilib ochib qo'ysa sidik yo'lida boshqa muammo yo'q. Bunday qilib mashina kreativni ko'rib bitta xulosaga kelamiz-da. Agar u hech narsa qilib bermasa, u hozirda masalan bizni ba'zi kateter qo'yib qo'ysam, masalan, uni boylab yurishlari kerak, har doim o'sha chiqadi. Hozir unga borib Ularga operatsiya qilmoqda yo'q bo'lasizlar. o'shanga borib etdik. Sanlar deyapti, anaqa buyruq bermayapti.